tarixda bo'lgan ibn jariy at tabariy rahmatullohi aliy va suyuti rahmatulloh aliy shu darajada ishtihodda yuqori maqomga erishdilarki o'zlarining mazhablarini joriy qilmoqchi bo'lishdi butun dunyo islom ulamolari qarshi chiqdi to'rtta mazhab bo'ladi mashabingni yig'ishtir dedi ibn jariy tabariydek zot mazhab tuzolmadilar suyutiydek zot mazhab tuzolmadilar o'zlari mushtahid edi ular lekin mazhab tuzolmadilar chunki yo'l yo'q odam mana u samarqanddiy manhab tuzib olyapti ibn jariy tabariydan ko'ra ham kuchlimi bu odam imomi tahoviy hanafiy mazhabidaman deb tan olyapti qaysi ulamoni olib qarang hammasi mashabda yuribdi barcha mashhur ulamolar mazhabda yurishgan hech qaysi bir mahabdan chiqib ketib qolmagan bitta ikkita ibn taymiya va hokazoga o'xshaganlarni olmasa birorta ulamo mazhabdan chiqib ketib qolmagan hatto o'zi internetda dars qo'yib qo'yibdi hidoyai sharifdan dars beryapti hidoyai sharifning mualliflari kim burhoniddin marg'iloniy rahmatullohi alayhi burhonidin marg'iloniy hanafiy mazhabi ulamosi hidoyai sharifda birorta masalada burhonin marg'iloniy masalan aytaylik bir masalani aytib turib ko'p joyda abu hanifani masalasiga shofiiynikini keltirib o'tgan ilm ma'rifat ma'nosida ba'zi ba'zi joylarda imom molikni ham mazhabini keltirib o'tganlar lekin biror joyda burhoniddin ma'ronidek zot hidoya eshalik kitoblarida mana shu masala bo'yicha shofiiyniki hanafiydan ko'ra rojihroq demagan yoki biror joyda mening fikrim bo'yicha bu o'rinda shofiyniki rojihroq demagan yoki molikiyniki bu yerda rojihroq demagan burxoniddin marg'uronidek zot men mana usini olaman deyolmayaptilar nimaga chunki mazhabi bor uni u hanafiy mazhabida gap so'zsiz hanafiy mazhabini yorityaptilar xolos imomi tahoviydek zot salaf ulamo uchinchi asrning vakili o'zlarinin yozgan kitoblarini birortasida men tahoviyman kimsan tahoviyman mening istihodim bo'yicha bu o'rinda molikni dalili kuchli hanafiynikidan ko'ra deya olmayaptilar mana omonatdorlik mana haqiqiy olimlik mana haqiqiy mushtahidlik mana haqiqiy yetuklik allohning do'stlari biror bir joyda o'zidan o'tgan avval o'tgan ulamolarni ulug'larni so'zlarini taftish qilmaydi muhokama qilmaydi o'zicha men rojihini topaman unikidan ko'ra yaxshirog'ini topa olaman deb maqtanmaydi balki ergashadi ammo mana bularchi to'rttala ulamoyni bir chetga qo'yib qo'yib turib men o'zimnikini topaman deyapti